Ertaga 28-dekabr chorshanba kuni o'zingizning viloyatingizda qanday ob-havo bo'lishini bilishni istaysizmi? Unda video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'ying. Agarda podpisatsiya tugmasi ham qizarib turgan bo'lsa, uni ham bosib qo'yishni unutmang. Biz esa sizlarni ob-havo ma'lumotidan bir kun oldindan xabardor qilib boramiz. Toshkent shahrida 29-dekabr kuni havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kunduzi 5-7 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston va Xorazm viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kunduzi 2-3 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kunduzi 2-3 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kunduzi 5 darajagacha iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. Harorat kunduzi 2-3 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda. Ob-havo ma'lumotlarini bir kun oldindan xabardor bo'lishni istasangiz, hoziroq podpisatsiya va bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang.